Jazirama issiqqa 2 apelsin va 2 limondan 3 litr limonad tayyor bo'ladi desam, ishonmaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Muzlatilgan apelsin va limonlarga zamzam suvlari qo'shilgan fish suvidan qo'shamiz va chopper bilan ezib olamiz. Shakar va metalar solib, mineralga boy fish suvlarini solib aralashtiramiz. Aralashmamizni sitidan o'tkazamiz va muzdekkina fish suvlarini solib, baklashkalarga solamiz. 3 litr va 1 stakan limonadimiz tayyor.